Assalomu alaykum. Men Xushvaq va Nilufar Jurakulovna, Innovatsion molekulyar genetika laboratoriya startap loyihasining rahbariman. Innovatsion laboratoriyamiz o'z ishini 2022 yil boshlagan bo'lib, startap loyihamizning asosiy faoliyati nasldan naslga o'tuvchi irsiy va turli xromosom genetik kasalliklarni erta aniqlash va nogiron bolalar tug'ilish oldini olishdan iboratdir. Hozirgi kunda GenMedical laboratoriyamizda 28 xil turdagi genetik tekshirishlar yo'lga qo'yilgan. Jahon standartlariga to'liq javob beradigan GenMedical laboratoriyamiz hozirgi kunda Samarqand shahri va Urgut tumanida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Bizning laboratoriyamizga faqatgina bemorlar emas, sog'lom kishilar turmush qurishlardan oldin ham murojaat qilib kelishlari mumkin. Biz ularga kelajakda tug'iladigan farzandlarida irsiy kasalliklar bor yoki yo'qligini aniqlab berish imkoniyatiga egamiz. Laboratoriyamizda hozirgi kunda 10 ta ishchi o'rin yaratilgan bo'lib, 1 yil davomida 300 dan ortiq bemorlarga aniq tashxis qo'yib berdik. Bizning maqsadimiz sog'lom avlod tug'ilishi va o'zbek xalqi genofondini sog'lomlashtirish. Kelajakda biz esa bu loyihaning faoliyatini yanada kengaytirib, faqatgina irsiy kasalliklarni emas, balki gematologik, allergologik, turli xil onkologik kasalliklar erta aniqlash usullarini kiritib, ularni to'liq davolash yo'llarini ishlab chiqishga yordam bermoqchimiz.